Oldinlari bu qo'llarim bilan jang qilar edim. Endi esa bu dunyoda xizmat qiladigan oddiy qo'llarga aylandi. O'zimni kimligimni anglab olishim kerak. O'z yo'limni tanlashim zarur. Bir lahzada yashab qolish kerak. Qahramonliklarim o'z yakuniga yetdi. Bu iyulda. Hamma ma'budning ham. Ha, rejasi yo'q. Sizga aytganlarimni yodingizda saqlang. Qachondir o'zingizni yo'qotgandek his qilganmisiz? Shunchaki yoqtirgan insonlaringizni ko'ziga qarang. Meni emas. Nima? Shunchaki eshityapman.